A kechqurun bo'lsa man Jahonni so'rayman hozir o'zi. Bo'ldi, Jahongirga ruxsat bermayapti. Bo'ldi, ko'ndirsanglar chiqaman, men kiyimim tayyor turibman hozir. Bo'ldi, hozir chaqirdim, hozir chiqadi. Salom Instagram. Bo'ldi odam, xunob bo'ldi. Asal chiqmayman deyapti, ko'chaga deyapti. Mana bu rolingni olishimiz kerak, reklamni rolingni. Kim bilan? Asal bilan uchalamiz qilganmiz-ku, anaqa shou. Prosta mana bunaqa narsa, Jahongirga ruxsat bermayapti. Yo, men undan keyin ruxsat beringan deb bordim. Ertaroq. Kirabsiz. Begona emasmiz-ku, yeb qo'ying. Mani hozirdan ayol kishini qo'lga olmasam bo'lmaydi. Yo, kulmanglar. O'chiringlar kamerani. Bizdan, bizdan. Demak, turursin kameram. Ha, to'yda oldi. Shaxsiy bo'lam uchun. Asalga ham foyda-ku. O'zingizga kiradi-ku kassa bitta. Kassa bitta-ku, haqiqatan. To'ydan keyin kassa bitta. Bo'ladi, hozir aytaymizsan. Yo, gapirlama. Tushundim. Hozir bitta ruxsat bersan, ertaga yana o'rganib qoladi. Yo, to'g'ris. Nima qilamiz hozir? Asal chiqasiz. Men o'zim reklama qilib beraman. Ha? Yo, men o'zim reklama. Mana, kel, bitta ol. Brat, bilasiz, postim qimmat turadi, Gibiki. Men tekinga shuni reklama qilib beraman o'zim. Do'stlar, mana shunga like, payk bosib, trendga chiqarib tashlanglar. Bitta ochiq tarzda gapiraman. Assalomu alaykum demayman-da, do'stlar. Musang qanaqa bo'ldi? Bomba bo'ldimi? Bu ham xuddi shunaqa bo'ladi. Xuddi shu tarzda ketadi. Xomiylar, ani oxirda skidga berarmikan? Ko'rdinglar, oxirda men ham skidga bermadim. Nechta xomiy ortib qoldi-da, ani bo'shashib o'tirmaydi. Sharta xomiylik qilinglar-da, bo'ldi, uje azgina joy qolgan. Bular ham boshlashsin tezroq. Mana 10 gacha asalni vaqtini olishmasin. To'g'risi, mashina cho'tki, garant 100 ming, kutilayotgan narsa 200 ming. Bunaqa garant, katta garant beriladi. Bu ham mashtabli gil hisoblanadi. Asal, mana hozir mana reklama qilib berdim mana. Men o'zim iltimos sendan uyda o'tira qoling mana. Ha, to'xtab turinglar. Mana bas. Opa sen ishganlar. Iltimos, biz yoshlarni xoli qoldirsanglar, ko'rishamiz. Qarang, yo u to'rt bo'lmaydi, ishoning.